Avvalambor assalomu alaykum. Tashakkur bildiramiz. Qabul qilib mana shu masalaga. Birinchi tomonni mana o'rganib, qo'ldan kelgancha yoritildi. Shu baribir ikkinchi tomonni ham o'rganish maqsadida mana sizlarning yonlaringizga keldik. O'zi aslida holat nima bo'lgandi? Shu haqida bir o'zingizni fikringizdimi yoki jarayon haqidagi ma'lumot bilan ulashsangiz bizga. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi sudidagi qonun va qonun hujjatlari asosida Parkent tuman prokuraturasi tomonidan Parkent tuman tibbiyot birlashmasida budjet ve budjetten taşkar mablağlarını maksatlı sarflanışı, davlat mülkü ve başka beklenen saklanış üzerinden teşhir işleri olup borulgan. Teşhir yakınıya göre tuman tibbiyot birleşmesi mansabdor şahsları 2019-2020 yıllarında budjet ve simiyete ştat intizamlarını buzgan halde 1.193.205.000 miktarda zarar keltirgan. Şunindek, şu mansabda şahslar tomonidan 1.511.123.000 pul mablag'lari rastrata yo'li bilan talon-toroj qilingan. Ushbu holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan tibbiyot birlashmasining sobiq rahbari va boshqa mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 184.1 moddasi 2 qismi va 167 moddasining 3 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilgan. Dastlabki tergov harakatlarida 36 nafar tuman tibbiyot birlashmasi xodimlari, ishga aloqador guvohlarning ko'rsatmalarida bayon etilgan ko'rsatuvlar, bundan tashqari soxtalashtirib, noto'g'ri ma'lumotlar kiritilgan tabellar, shtat smeta hujjatlari va boshqa dalillar ish hujjatlariga qo'shilgan. Dastlabki tergov jarayonida ayblanuvchilarga nisbatan protsessual tartibda qamoq, uy qamog'i va garov ehtiyot choralar qo'llanilgan. Tuman prokuraturasi tomonidan ushbu jinoyat ishi dastlab tergov yakuni yuzasidan ishni mazmunan ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlar bo'yicha Parkent tuman sudiga jinoyat ishi yuborilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishi jinoyat ishlar bo'yicha Parkent tuman sudida ko'rish bosqichida. O'zbekiston sudi demak. Hozir sud ochiq tarzdami yopiq tarzda o'tadimi? O'zbekiston Respublikasidagi barcha sudlar O'zbekiston Respublikasi qonun talablaridan kelib chiqqan holda yopiq sudlar bo'ladi. Yo bo'lmasa ishlar yuzasidan raislik etuvchi agar lozim topsa sudni yopib ko'rishi mumkin. Qolgan barcha holatlarda O'zbekiston Respublikasi barcha sudlar ochiq tartibda. Demak, ochiq tartibda o'tadi. Ochiq tartibda o'tadi shu holatda. Tushunaman.